Ha, endi reklama qilmasak bo'lmaydida, azizlar. Mana aytdim sizlarga, to'rt press keladi dedim. To'rt pressdan tashqari mana ikkita pressni bo'lingan varianti birovlar 600 tadan bo'lib keldi, azizlar. Hozir bularni mana bir boshdan tushirilyapti mana. Ha, bular hammasi Sifat Tekstilda уже mana ular sotildi. Ha, ular yangi qop partiyalar keldi mana. Ha, bular birinchi partiyadan qolmadi, bular ikkinchi partiya mana. Azizlar, 4000 so'mdan tursanglarmiz. Bemalol nechta kerak bo'lsa, original Xitoyniki заказ beraverasizlar. Mana hozir bizga beshta press keldi. Hozir bittasini birovlar mix qildirgizdirdim. Ha, o'zimni лечения da edim. Shu bilan mana to'rtta press уже ochilgan yo'q hali. Ichidan hamma narsa chiqadi, har xil gullari chiqadi, har bir sho'qi ham bor, bosig'i ham bor, bachkanasi ham bor, xolam bopi ham bor, qizlar bopi ham bor. Xullas, narxlari 4000dan. Заказ berishga shoshilamiz. Qaranglar, qanaqa bir manzarali narsalar.